imom domlalarini tanqidqilsa bo'ladimi yo'qmi yoki me'yori qancha? Hazrati Umarchalik bo'lmasa kerak masjidlarimiz imomlar. Yaz yo'q bo'lib qolsa masalan, minbarlarda siyosatni oqlaydigan sabrga chaqirib Rasulullohni vorislarimiz deyishadi. Lekin gapirayotgan gaplari hokimiyat vakiliga o'xshab gapirishadi. Vazifasini o'tay olmagan hokimiyat imom domladan endi xalqni sabrga chaqirib turing desa saroy mullasi deb ot qo'yishadi keyin. Bunga o'sha o'zlari ham sabab bo'lib qoladi. Imom domlalar butun jamiyatga nasihatchi. Buning ichida dinli bor, dinsizi bor. Dinsizlarga to'g'ri yo'l ko'rsatilsa dinga kirishga sababchi bo'lib qolar balki. Nega gaz yo'q bo'lib qoldi? Bu xalqni boyligi edi, mulki edi. Bu qayoqqa ketyapti? Jamiyatni bugungi olayotgan nafasi, bugun ko'rayotgan kuniga u munosabatini bildirib turish kerak. Shunda xalq bilan masjid yaqinlashadi bir-biriga. Diniy idora emas, bir siyosiy idora, siyosatga xizmat qiladi falon degan fikrida mustahkam bo'lib qoladi yana. Podshoh nima desa, shunga fatvo topib berish bilan shug'ullanadi. U xato aytyapti, dinimizga to'g'ri kelmadi deyilmadi. Bekorga Ahmad ibn Hanbal qamaldilar yoki Abu Hanifa bekorga qamaldilar. Bular haqda turdilar. Haqiqiy olimlik nimasiga loyiq insonlar bitta ikkita bo'ladi. Va o'shalarga ergashiladi. Hokimiyatni agar bir xato, yanglish ishi bo'lsa, xatoligini ko'rsatish nasihat u. Hokimiyatga qarshi kurashmas yoki hokimiyatga qarshi gijgijlashmas. Bismillahirrohmanirrohim. Biz mana endi domla imomlarimizni jamiyatda tutgan o'rni, ular masjidda imomlikdan tashqari jamiyatda ham bir ijtimoiy faol shaxslarga aylangan hozirgi paytda. Buni endi salbiy tomoni ham bor, ijobiy tomoni ham bor. Ijobiy tomoni shuki, umuman shu jamiyatda yashagan har bir inson, fuqaro mamlakatda bo'layotgan hodisalarga o'zini faol munosabatini bildirib turish kerak. Kuzatib turadi albatta, baholaydi, munosabatini bildirib turish kerak. Bu endi ijtimoiy faolligini ijobiy tomoni. Lekin xosatan imom domlalarimizni ijtimoiy faolligini salbiy tomoni, salbiy deb ko'riladigan tomoni ko'pincha buyurtma bilan mavizalar qilish, mavizalarga mavzuga uyg'un keladimi yo'qmi, masalan topshiriq bo'yicha kelgan masalalarda ham xalq ketish, masalan elektr chiroqlardan tortib, soliq to'lashlardan tortib, ular ham kerak. Ular men kerak deyman. Ularni nega imom gapirdi buni desa, men uni yoqlamayman, gapirish kerak. Chunki agar mo'min musulmonni axloqi, odobi haqida gap ketgandan keyin burchi, majburiyati, huquqlari haqida gap ketgandan keyin bu hayotiy misollar albatta kerak bo'laveradi. Ammo uni endi masalan o'sha sig'adimi sig'maydimi joyiga. Undan keyin davlatning siyosatini baholamasdan turib nima oqibatga olib kelib qolishi mumkin, to'g'rimikin yoki yanglishmikin degan tomonini baholamasdan turib har bir siyosatni oqlab berishi qo'shtinoq ichida ijtimoiy faollik desa bo'ladi. Bu salbiy qaysi ma'noda odamlarda ishonch yo'qoladi. Biz mana aytdik-ku, jamiyat 2ga, 3ga, 10ga bo'linib ketadi. Imomga munosabatda, masjidga munosabatda. Uni yoqlaydiganlar ham bor, mayli endi indamaydiganlar bordir, ammo yoqtirmay qolganlar ham bor. Ular mana gapirdik, saroy mullasi deb ot qo'yishadi keyin. Bunga o'sha o'zlari ham sabab bo'lib qoladi. Nimaga? Minbarlarda o'sha siyosatni oqlaydigan gaz yo'q bo'lib qolsa masalan, qish qattiq kelsa sabrga chaqirib, bu nega gaz yo'q bo'lib qoldi? Bu xalqni boyligi edi, mulki edi. Bu qayoqqa ketyapti? Deb xalqni tarafini olish o'rniga hukumatni, hokimiyatni aybini xas bo'shlashga o'xshab ketadi. Odamlarning nazarida hech bo'lmaganda.
Va bu albatta yoqmaydi. Bu endi bu salbiy tomoni. Bunda imom nomlalarimiz juda bir ehtiyot bo'lishlari kerak. Dinimizni obro'yini to'kib qo'ymayapmanmikin bu bilan? Deb hayoliy hisob-kitobni doimiy qilib turish kerak. O'shani qilmasa, keyin bu yoqda norozilik tug'iladi, e'tiroz tug'iladi. O'tgan yilgi qishda, bu yil ham qishda shunday bo'ldi. Baribir ham yetishmovchiliklar bo'ldi, gazlar. O'tgan yilgi qishda ayniqsa juda kutilmagan anomal qish deyishdi, sovuqlar deyishdi, lekin bunga tayyor turish hokimiyatlarning vazifasi, ijro idoralarining vazifasi, qishga tayyorgarlik, bahorgi ishlar, yozgi ishlar hammasi ularning vazifasi. Vazifasini o'tay olmagan hokimiyat imom domladan endi xalqni sabrga chaqirib turing desa, chaqirib ketavermaslik kerak. Mening fikrim shu. U sabr juda ham kerakli biz uchun, sabrga chaqiriladi. Lekin bunaqa pallada yo'q, xalqning zarariga bo'lyapti. Xalqni hayajonlantiriladi. Hayajonlantiriladi bu gap bilan. Birinchidan o'ziga nisbatan salbiy munosabat uyg'otadi. Ikkinchidan ijtimoiy tarmoqlarda ko'p o'qidim-da, men havodan olib gapirayotganim yo'q. Bu nima bu? Minbar Rasulullohdan qolgan minbar deyishadi o'zlarini, Rasulullohni vorislarimiz deyishadi. Lekin gapirayotgan gaplari hokimiyat vakiliga o'xshab gapirishadi. Degan gaplar ko'p yozildi-ku, ko'p aytildi bu narsalar. Bu narsa bilan masjidda ham obro'yi to'kiladi, minbarda obro'yi to'kiladi, imomda obro'yi to'kiladi. Natijada imom domlalar uni sezadi. Uni sezadi. Gap yuribdi atrofda. Endi ayrimlar buni ochiq yozyapti, ochiq gapiryapti. Blogerlar, boshqalar buni kim o'zlariga olib imom domlani obro'yini to'kish deb baholashyapti. Va tanqid qilganda, o'zini tanqid qilganda qattiq tanqid qilyapti imom domlalar. Natijada nima ziddiyat kuchayib ketyapti. Xalqning kayfiyati bilan imom domlani o'zini obro'yini saqlash uchun bo'lgan xatti-harakati va holatni isloq qilish o'rniga battar chigallashtirib yuboryapti-da, shunday deb o'ylayman. Modam dinni nomidan gapirilar ekan, modam da'vat qilinar ekan dinga, dinimizni aslini ko'rsatishga harakat qilinar ekan, albatta u ijtimoiy faol bo'lish kerak imom. Jamiyatga aytayapti u gapni. Jamiyatni ergashtirmoqchi. Jamiyatni bugungi olayotgan nafasi, bugun ko'rayotgan kuniga u munosabatini bildirib turish kerak. Shunda xalq bilan masjid yaqinlashadi bir-biriga. Xalqni dardi bilan dardlansa, bu juda ham yaxshi bo'ladi. U mana masalan sun'iy ravishda obro'ni oshirish kerak emas. Obro' o'zi shundaylar bilan keladi. Ya'ni to'g'ri yo'ldan chekilmasa bo'ldi. Haq yo'ldan chekilmasa, dinni ko'rsatmalarda sobit qadam tursa bo'ldi. Obro' o'zi yog'ilib kelaveradi. Bor-ku shunaqalar ham bor va obro'li ular. Masjidning minbaridan aralashaversa, bu yo'l qo'yilmasligi aniqroq. Buni endi yashirmasligimiz kerak. Ko'ngillarida yaxshi gaplari bo'lsa ham, xalq taraf bo'lib gapirmoqchi bo'lsalar ham, lekin bir safar gapirib qo'ysa, nima oqibatga olib kelishini ko'rdik. Masalan, 2 yilmi, 3 yil burun bir imom gapirdilar va mamlakatdan chiqib ketishiga to'g'ri keldi. Qochib chiqib ketishiga to'g'ri keldi. Ko'rdik. Endi mayli, bu u imom ochiq aytgan edi. Va juda ham shuvab, ya'ni mayin qilib, yumshatib aytilgan gapga chidamadik. Bu nafaqat hokimiyat, diniy idoraning o'zi ham chidamadi. Ya'ni imom domla birdaniga haqni gapira boshlasa, chidamaslik bu kulguli holat. Yonini olish kerak edi. Bo'ldi, mayli gaplashib qo'yamiz, yonini olish kerak edi. Va balki bosdi-bosdi bo'lib ketar edi. Lekin diniy idora qarshi chiqishi, muftiy qarshi chiqishi jamiyatda yana fikr uyg'otmaydimi? Mana bular bosib yotadi, bitta gapirib qo'yganiga chidamayapti deydi. Va keyin uni haliga aytgandek, bu diniy idora, diniy idora emas, bir siyosiy idora, siyosatga xizmat qiladi falon degan fikrida mustahkam bo'lib qoladi yana odamlar. Shuning uchun bu nozik masala. Mayli hukumatni ham jig'iga tegmasdan, uni ham ishiga xalaqit qilmasdan, minbar ya'ni muxolifat emas bu, yo ko'cha miting emas bu. Bu yerda hadeb tanqid qilaverish, hukumatni ishlarini tanqid qilaverish to'g'ri emas balki. Men o'zim nazarimda ham shunday.
to'g'ri kelmas balki uni eplagan eplaydi, eplanmagan eplamaydi. U imom domla ham siyosiy jihatdan savodi qanchalik bilmaymiz. Hammasiga nima bo'lib qolsa, nimalar deyoradi? Deyorishi mumkin. Yoki me'yorini bilmasdan gapirib yuborishi mumkin. Ammo bir ongli ravishda baribir imom domlalar ziyrak deymiz, chunki ular dinni biladi. Yo'l-yo'riqlarni, Rasulullohning ko'rsatmalarini biladi, boshqa hamma tomondan bunday qaraganda, ya'ni eng qattiq tuyulgan tanqidni ham yumshoq qilib, bir ishora qilib aytib o'tish yo'lini ham bilish kerak. Ha, hech bo'lmasa, chunki o'shanda ham baribir qavm buni his qiladi. Uni yoni olinayotganini his qilinadi. Yo'l-yo'riq bilan, chunki imom domlalarimiz masjidga kelgan shu 1000 bo'ladimi, katta masjidlar bo'lsa 2000 bo'ladimi, qavmga nasihatchi emas faqat. Imom domlalar butun jamiyatga nasihatchi. Buning ichida dinli bor, dinsizi bor. Dinsizlarga to'g'ri yo'l ko'rsatilsa, dinga kirishiga sababchi bo'lib qolar balki. Buning ichida oddiy odam bor, hokimiyat bor, hokimiyatda odamlari bor. Bir savodsiz inson bor, bir akademiklar bor. Hammaga nasihatchi. Shunday bo'lgandan keyin uni hokimiyatni agar bir xato, yanglish ishi bo'lsa, uni xatoligini ko'rsatish nasihat u. Hokimiyatga qarshi kurashmas, yo hokimiyatga qarshi gijgijlashmas, nasihat. Ana shu nasihat burchini ham bajarsa imom domlalar, menimcha xalqni, qavmni ishonchini qozonadi va obro o'zidan o'zi keladi. Masalan, obroni imomlarni yoki ulamoni, imomlar ham qiziq, men ozgina kamtar bo'lish kerak deymanda, ozgina kamtar bo'laverish kerak. O'zini holatini o'zi yaxshi biladi. Shuning uchun kamtarroq bo'laverish kerak. Ulamo juda ulug' so'z. Bu olimlar, olim juda ulug' so'z. Bitta mamlakatda bitta bo'lishi mumkin ba'zan. Haqiqiy olimlik nimasiga loyiq insonlar bitta, ikkita bo'ladi. Va o'shalarga ergashiladi. Hamma o'zini ulamo desa, bu endi jinday manmanlikka ham kirib ketadi. Manmanlik bo'ladi. Ulamo emas endi, sen imomsan, oddiy bir imom. Sen vazifangni yaxshi bajaryapsan. Mayli, o'zingni darajangda bajaryapsan. O'zingni darajangdan ortig'ini talab qilmaymiz, masalan, bir qavm sifatida. Ammo sen o'zingdan ortiq darajani o'zingga yuklab olma. O'zingni darajangdan ortiq darajani yuklab olib turib, keyin g'ururiga tegib, ulamolarni go'shti zaharli bo'ladi. Ulamolarni g'ibat qilgan bolalaridan qori chiqmaydi, falon pismadon degan gaplar bilan battar o'zlariga qarshi qilib qo'yapti. Ya'ni nimaga? Chunki ular tanqidni ko'tarmayapti. Tanqidni sirkasi suv ko'tarmaydi deydi-ku. Shunga o'xshagan ozgina tanqidni ham ko'tarmayapti. Bu yaxshi emas. Tanqid ham ikki xil. Ba'zilari haqoratga o'tib ketadi. U oqlamaslik kerak. Ammo ijobiy tanqidda qarshi tomon siz bo'lasiz, men bo'laman, hammamiz ham bir tanqidga uchraymiz. Ya'ni bir qarshi tomon uni ichida imom ham bo'ladi, hokimiyatda odami ham bo'ladi. Birinchi navbatda o'ylaydigan narsa, bu tanqidda agar jon bo'ladigan bo'lsa, o'shani bartaraf qilish kerak. Haqiqatda tanqidda jon bo'lsa, men bu yerda xato qilibman, bu xatoni o'nglashim kerak desa, u imom bo'ladimi, hokim bo'ladimi, mahallalarning raisi bo'ladimi, birdan u ham obro'y oshadi. Ya'ni to'g'ri xulosa chiqardi. Obro'yi pasayib qolmaydi, obro'yi oshadi. Bu yerda bir hassosiyat, shetdagi noziklik, deylik, nazokat bo'lish kerak odamlarda. O'zini himoyalab olish oqibati yaxshilikka olib kelmaydi. Oldingi suhbatlarimizda ham gapirilgan gapni bir davomiga o'xshaydi bu. Ya'ni o'shandan kelib chiqadigan bo'lsak, bir xulosa qilsa bo'ladi. Xulosa savol keladi xayolga. Imom domlalarni tanqid qilsa bo'ladimi, yo'qmi? O'zi umuman yoki me'yori qancha degan savol tug'iladi. Meni nazarimda haliga aytganimdek, ijobiy ma'noda bir do'st sifatida biz mo'min mo'minni ko'zgusi deymiz-ku. Uni aybini, yusug'ini ham ko'rsin, aybini ham ko'rsin o'sha ko'zguda. O'sha ko'zgu tutilgan ma'noda, ijobiy ma'noda bo'lsa, uni olish kerak. Rahmat birodar, to'g'ri yo'lda, to'g'ri aytdingiz. Mana shu yerda shunday bo'lib qolibdi desa, obro'si ikki qat, uch qat ko'tarilib ketadi. Shu ma'noda tanqid qilish kerak. Tanqiddan xolilik odamni nafsini hakkalab otishiga sabab bo'ladi. Firavn o'zidan o'zi firavn bo'lgani yo'q.
Firavun u ham bir inson. Biz nafsini firavunlashmasin deymiz u. O'sha firavun bu timsol. U ham bir inson. Ikki oyoqli, ikki qo'lli, ikki ko'zi bor, boshqa bor. Ojiz bir chivin chaqsa bir joyi jizillaydi. Ammo u tanqiddan xoli qilib oldi o'zini. Va kim maddohlik kuchaydi. Maddohlik shunaqaki, bu ham bir kasallik. Maqtov ustiga maqtov, maqtov ustiga yana maqtov va bu balohanador maqtovlar kelishiga sabab bo'ladi va oxir-oqibatda har bir insonning buzilish ehtimoli bor. Maqtov yoqadi baribir, hammaga ham yoqadi. Bir shiring gapiring albatta yoqadi. Kulib turib shiring gapiring albatta yoqadi. Va u narsa endi kuchayib ketsa, kuchayib ketsa, odamning nafsi firavunlashadi. A u podshoh bo'lsa esa o'zi firavunga aylanadi. U xudo bo'ladi. Endi uni shirib-shirib olib chiqib qo'ygandan keyin, ertadan keyin unga qarshi biron gap ayta olmagandan keyin jamiyat endi u nima desa, uni so'zsiz qabul qiladigan bo'ladi. Mana ana uni o'ldirdi desa, o'ldiradi. Yo bir narsa qildi desa, qiladi. Qur'onda shunday-ku, men xudoman deydi. Chunki istaganimga mana o'lim berib o'ldiryapman. Istaganimda tirik qoldiryapman. Bittasini o'limga buyurib, bittasini ozod qilganida shu xuddi shunday deydi. Shunday xulosaga keladi. Va odamlar ham pulab-pulab shirib olgan butiga oyog'iga tashlanib o'sha firavonga ta'zim qilgandek, xudoga ta'zim qilgandek qilinadi. Hozir bir haykallarga ta'zim qilinganatganga o'xshab. Shuning uchun tanqiddan xolilik xavfli. Tanqiddan o'zini chegaralab olish ulamoni go'shti zaharli bo'ladi deb. Bitta chegara bu, qattiq chegara, qo'rqitish. Ulamoni obro'yini to'kkanda farzandi odam bo'lmaydi deyish masalan. Yana bitta qo'rg'on, o'zini qo'rg'on qilib olish, qo'rqitish hisobiga. Bular shunaqa ekan, bular alohida ekan desa, unda hind dinidagi o'sha kastachilik, tabaqachilikdan nima farqimiz qoladi? Umuman ular muqaddas sanaladi. Tabaqa-tabaqa bo'lgan ularni dini e'tiqodiga ko'ra va sig'in varishadi. Uni hamma maharajalarni hamma gapi haq bo'lib chiqadi. Unda ulardan nima farqimiz qoladi? Yo, aksincha. Hazrati Umarni oddiy bitta kampir ko'pchilikni oldida tanqid qilganlaridek gap bu. Hazrati Umarchalik bo'lmasa kerak masjidlarimiz imomlari. Ulamo olim bo'lgan taqdirda ham va bitta kampirni o'sha tanqidi bilan Hazrati Umar so'zlari esimga kelmadi. Allohga ming qatla shukr qilganlar u kishi. Ya'ni oddiy odamlar bilan ham xalifani to'g'rilab turadigan insonlarni yaratganiga shukr. Taxminan shunga o'xshagan gap aytadilar. Hazrati Umarni oldilarida kim bo'ldik biz? Nega o'zimizni ihota qilib olamiz? Qur'on qurib olamiz? Va buni oqibatini biz 500 yil, 600 yil, 1000 yilda ko'rdik-ku. Bu bekorga emas, o'sha tanazzulimiz. Tanazzulimiz. Qancha sallasi katta bo'lsa, soqoli uzun bo'lsa, ulamo qiyofasida bo'lsa, o'shanga undan xavfsiraldi, undan qo'rqildi, unga ergashildi. U esa bu qavmini xonlarga, podshohlarga bo'ysindirib berdi. Bu dinimizni ko'rsatmasi ham emas, diniy hayot emas bu, deb o'ylayman. O'zimcha bir shaxsiy fikrim bor. Imomdan hozirgi til bilan aytganda qo'mondonlik vazifasini olish kerak. Imom komandir emas, bitta otryadning komandiri emas, u qavmning imomi. U nega imom? Haqiqatda minbar payg'ambarimiz alayhisalomdan qolgan meros. Haqiqatda haqiqiy olimlar payg'ambarimiz alayhisalomning varislari. U nimaga shunday deyilgan? Chunki payg'ambar alayhisalom tabliğ qilganlar dinni, odamlarga yetkazganlar, dinni yetkazganlar. Haqni yetkazganlar, adolatni o'rnatganlar. Ana shu ma'noda voris. Endi teskari ish qilib turib, men vorisman desa Rasulullohga tuhmat bo'ladi. Teskari ish qilib turib, u kishiga loyiq bo'lmagan gaplarni gapirib, minbarda boshqa bo'lsa, u Rasulullohga xiyonat qilgan bo'ladi. U minbarga ham xiyonat qilgan bo'ladi. U vorislik da'vosi bilan o'zi kekayib ketgan bo'ladi. Bu narsa xonlik davrlarida ham bordir. Oralarida vijdoni qiydalgan, haqiqiy dinni qattiq ushlagan peshvolarimiz bo'lgan albatta, yo'q deb bo'lmaydi. O'shalar bilan oqib kelyapti dinimiz o'zi aslida. Lekin juda ko'pchilik podshoh nima desa,
shunga fatvo topib berish bilan shug'ullandi. U xato aytibdi, dinimizga to'g'ri kelmadi deyilmadi. Bu narsa endi keyingi zamonlarda, yaqin zamonlarda bu Turkiston xonlarining orasida bo'ldi deb o'ylamaslik kerak. Bu xalifalik zamonlarida ham islom o'sha eskiga yaqin zamonlarda, ya'ni tobiylar davrida ham bo'lgan bu narsa. Bekorga Ahmad ibn Hanbal qamaldilarmi? Yoki Abu Hanifa bekorga qamaldilarmi? Ular haqda turdilar. Bular masalan xalifani xalifa nomi mana masalan bugun muqaddaslashtirishyapti. Lekin u ham demak xato fikrda bo'lishi mumkin. Mana bir zamonda Mu'tazila fikri hukmron bo'lgandan keyin xalifa ham Mu'tazila fikrida bo'ldi-ku. Ulamo nima qilish kerak? Ergashib ketaverish kerakmi? Yo'q. Haqda turgan ulamo qattiq turib haqni himoya qilish kerak. Sen xato qilyapsan deyish kerak. Ana o'sha yerda Ahmad ibn Hanbal zamonlaridagi voqea, saroy ulamosi u xalifani yonini olgan. Ahmad ibn Hanbalga quloqlariga aytadiku, sen shu Qur'onni maxluq deb bergin. Men seni podshoning oldida shafoat qilaman, ya'ni seni oqlab beraman deydi. Uni o'sha paytda ham men buni misolda mayli oxirigacha aytib qo'yaylik, ki Ahmad ibn Hanbal nima deb javob qiladilar? Aytadilarki, sen Qur'on maxluq emas degin. Men qiyomatda senga guvoh bo'laman dedilar. Mana haqda turgan odam milliy turish kerak. A u esa mana u mana saroy ulamosi o'shandan demak paydo bo'lgan o'sha zamonlarda ham. U esa podshohni oldida seni himoya qilaman deyapti. Sen shunday degin, yo'liga bo'lsa ham aytib qo'ygin deyapti rahmi kelib. Ilgariga eski do'sti, u ham olim odam, katta olim odam. O'sha zamonda shayxul islom. Mana shu narsalar bu narsalar keyingi zamonlarda yana ham urchib ketgan. Va natijada oxir oqibatda biz dinimizga rioya qilmay qo'ydik, dinimizni qattiq amal qilmay qo'ydik, natijada biz tanazzulga ketdik degan gaplarimiz tagida bu munosabatlar yotibdi. Bu munosabatlarda paydo bo'lishiga esa o'sha ulamolarning kibri va ular o'zlarini tanqiddan xoli deb bilishi, qavmni gapirtirmaslik, savodsizsan, sen nimani bilasan, falon pismadon deyish lar mana shunaqangi oqibatga olib kelinadi. Shuning uchun bu darajadagi botqoqqa botmaslik uchun tanqid qilinish kerak. Va tanqiddan xoli emas. To'g'ri yo'l ko'rsatilish kerak imom domlalarga ham. Agar xato, yanglish ish qilsa, chunki qavmda orasida balki imomdan ilmliroq odam bordir. Ular kelib turib, sekingina mayli jamoatni oldida bo'lmasa, sekin bir chekkaga tortib turib, shita shunday bo'ldi, shunaqa bo'ldi deb aytib qo'yish kerak. O'ynlab tursin o'zini, doimiy ravishda o'ynlab tursin. Shunda bir ijobiy natija bo'ladi. Imomlarda obro'yi ham ko'tariladi. Aksincha bo'ladi hozirgidek. Buni sunniy yo'l bilan obro'ni ko'tarib bo'lmaydi. Obro' ko'p marta qaytarildi bu gap. Men o'zim ham ko'p marta yozdim. Obro' berilib yo olib qo'yiladigan narsa emas. Obro' qozoniladi. Ya'ni tashqaridan berilgan obro' u maddohlik. O'zing erishsang obro'ga, u qozonish kerak. Uning uchun esa loyiq bo'lish kerak odam. Bu unday obro'ga erishganingdan keyin esa uni hatto podshoh ham olib qo'ya olmaydi. Oddiy xalqni qo'yavering. Haqoratlash mumkin, boshqa qilish mumkin, olib qo'ya olmaydi. Shuning uchun bu tomondan qayg'urmasdan o'zini shaxsini, o'zini nafsini ulug'lashga ketmasdan yoki nafsini himoya qilish ustida qayg'urmasdan haqda yuribmanmi yo'qmi deb ularni bir taftish qilib turish kerak doimiy ravishda. Tarix omonatdir deydilar. Omonat mas'uliyat demak. Oqni oq, qorani qora deya o'tmuş voqealarni asl holida bayon etish demak. Milliy o'tmishimizni soxta tarixlardan tozalash, haqiqatni qaror toptirish demakdir. Afsuski, umuman Turkiston, xususan O'zbekistonning Amir Timurdan keyingi davr tarixi hanuz ro'y-rost va tartibli ravishda o'rganilmadi. Hatto eng yangi tariximiz ham davr siyosatining ohangiga moslashtirilgan. Bularni ham qo'ya turing, mustaqillikning birinchi yarmini ham xolis siyosiy baholay olmadik hali. Ushbu yangi loyihada el suygan adib Nurulloh Muhammad Raufxon nuqtai nazaridan turib, ana shu kemtikni biroz to'ldirishga urindik. Bunda siz adibning Bu kunlar asari asosida hali ham kechagi kunlarga aylana olmayotgan bu kunlar haqida o'tli mulohazalari hozirda ayniqsa
o'rni bilinayotgan milliy mafkura haqidagi teran mushohadalar bilan tanishasiz. Bu yerda bildirilayotgan fikrlar asr shohidining asl mulohazalaridir.